Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun 2024-yildagi eng so'nggi trenddagi va eng so'nggi fasondagi darvozalarimizni yasab bera oladigan qo'li gul mohir ustalarimizni mana sizlarga tavsiya qilib qolamiz. O'rtoqlar, ushbu ustakamiz ancha yildan beri shu ish bilan shug'ullanadi. Mana shu temir sohasida qanday ish bo'lsa hammasi qo'llaridan keladi. O'rtoqlar bemalol mana murojaat qilishlari mumkin. Juda ko'p yerlarga mana o'zlari olib borib o'rnatib, mana videolar ham qilib kelishyapti. Mana hozir e'tiboringizga mana o'rnatib kelinayotgan darvozalarni mana qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Sizga qanday darvoza xohlagan internetdan birorta bir rasmini yoki qo'shningizni darvozasi yoqqan bo'lsa ham, xuddi o'shani rasmga olib shuni tashlab bersangiz, o'shandan a'lo darajada qilib bo'lsa ham yasab berish xizmatlari bor. O'rtoqlar bemalol mana ekranda nomerlar turibdi. Qo'lgul ustakalarimizga murojaat qilsanglar, o'zlari olib borib o'rnatib, O'zbekistonning qaysi chekkasidan bo'lishingizdan qat'iy nazar, olib borib o'rnatib berish xizmatlari O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul. Bemalol sizlar ham ushbu ustakalarimizning xizmatlaridan foydalanishlari mumkin. Mana ustakamiz o'zlari olib borib o'rnatgan mana darvozalarni ham videoroliklarini ko'rishlaringiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum, mana aziz do'stlar, yana bir darvozamiz. Alloh hamakka o'rnadi. Eniga 390, bo'yiga 370 darvozamiz. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar. Instagram, TikTok, YouTube kanallarimizni xohlasa qo'yib qo'yamiz. Endi materiallar kelgan bo'lsa, 2 ta 8 6 aylar shvellar, 6 ga to'lislar 1 uchiga. Inshaalloh chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Murojaat qilasizlar. Aziz do'stlar, mana xohlasa, yana bir darvozamizni o'z egalariga topshirdik. Eniga 354, bo'yiga 310 darvozamiz. Xo'p, yondonlar kelsa 8 ga 6, qalin stena bo'lgan 6 ga 4 litr 1.3, taglari shvedlar bo'lgan avzatni. Zamoklar mana o'zgacha yarasha. Xo'p, qayta zamokdan qo'yilgan. Inshaalloh. Takazlar bo'lsa, kichik kanallarni qo'yib qo'yamiz. Tagida nomerlar bo'ladi, murojaat qila olasizlar. Vaqtida do'xolasa, inshaalloh bajaramiz. Xo'p. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa murojaat qila olasizlar. Hamisha xizmatdamiz.